Ey, kuyov bola, keling, kelavering. Aniq bilaman, bu safar sizga yoqadi, chunki eng arzon narxda eng so'nggi modeldagilarni topib qo'ydim. Ko'rib, bitta baho bering, qarang, bitta pult bilan xohlagan свет ni регулировка qilsangiz bo'laverar ekan. Eng zo'r tarafi, qarang, buni yonlari ham мочалка qilingan, matraslari o'ta мягкий, yumshoq, 3 yil garantiyasi bor ekan. Mexanizm bo'ladi. Shkaf mikaf qilmaysiz, sandiq pondiq qilmaysiz, joyi tagiga tiqib yuborasiz. Ancha muncha joyingizni эконом ham qilib beradi, do'stlar. Bundan tashqari termosga bitta e'tibor berasizlar. Диодный qilib ishlangan, original mexanizmlar qo'yilgan. Российский laminat, qirilmaydi, sirilmaydi, chekkalari заводской кромка lar urilgan, tummalari ham o'ta необычный. Bundan tashqari soatlarigacha qo'yib berishgan. Отдельный soat olishingiz ham shart emas. Shkafga keladigan bo'lsak, o'ta katta размер da qilingan, ancha muncha kiyim sig'ib ketaveradi. O'rtasi полка qilingan. Bu chekkasiga keladigan bo'lsak, do'stlar, bu uzun kiyimlarga moslangan, hatto shimiladigan joylarigacha qilib berishgan ekan. Bundan tashqari bu chekkasiga ham bitta e'tibor berasiz. Uzun костюм shimlar, ko'ylaklar elas, секретный seyflari ham bor. Bundan tashqari orqa tarafingizda turgani o'ta yangi model bo'ladi. Bunga ham ko'rib bitta baho bering. Xo'p, qarang, hatto tumbasini kech payt kitob o'qiyapti, o'zingizga to'g'irlab olaverasiz. Yana pastga bossangiz, o'chaveradigan ham bo'ladi. 45 gradus kesilgan. Trimosi sensorli bo'ladi. O'chirasiz, yoqasiz, o'chirasiz, yoqasiz. Bundan tashqari shkafga keladigan bo'lsak, bu ham juda katta. Sof qo'yilmagan, ruchka qo'yilmagan, 45 gradus kesilgandan yangicha dizayndan bo'ladi. Yonidan shuni ochaverasiz, qo'lingiz bemalol joylashaveradi. Bu tomonga uzun kiyim, hatto NFC kartaga qilib berishadi, do'stlar. Yangi mexanizmlar qo'yib berishadi. Kalit palit kerak emas, kartani bitta urasiz, seyfingiz ochiladi. O'rtasi полка li qilingan, kiyim kechak terasiz. Bu tomon bo'lsa, do'stlar, xo'p, костюм shimni ilgani, pastlari bo'lsa kiyimlar taxlab qo'ysalaring bo'laveradi, do'stlar. Biz hozir Andijon 80 metrlikdagi, do'stlar, Aramax mebelga yetib kelganmiz. Buni ham мочалка lari 3 yil garantiyali bo'ladi. Bir ham esdan chiqib qolmasin. Xo'p, dizaynlarga bitta baho berasizlar, lekin menga juda mana shunisi yoqdi. Ayniqsa свет lari, diodlari juda необычный. Xohlagan nimangizni o'chirib yoqsangiz bo'laverar ekan. Video pastda nomerlari bor. Aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, o'ta arzon narxda, do'stlar, telefon qiladigan bo'lsangiz, vodiy bo'ylab доставка установка sini bepul, qolgan joyga kelishilgan holda qilib berishar ekan. Sog' bo'linglar.